Yeysiz, ichasiz, kelasiz, yotasiz, ketasiz. Bir xil ssenariy. Yana telefon o'ynab o'tiribsizmi? Qachonda bir ishi boshini tutasiz. Ish ham mayli, bunday bir romantika qilishni ham bilmaysiz, ey. Hey, nima qilyapsiz? Romantika so'rovdi, romantika qilyapman. To'xtab tur, bitta gul qisilib qoldi. Shunaqa jirkanch romantika ham bo'ladimi? Endi PlayStation o'ynayapsizmi? Keling, sizni bir gazingizni berib qo'ying. Keling. Ota qachon uyga ketasan? Ha, nimaga ketamanman? Ha, mol eriga qo'l ko'tarding, nakavt tutib qo'yding. Bir umr qolaman, keyin ketaman. Yuring, mana bu yoqqa gap bor sizda. Qachongacha telefon o'ynaysiz? Anjonli bola degan nomingiz bor, biron bir biznes qiling. To'g'ri aytasan, anjanli bola deb logo qilaman-da, yaxshi bitta narsa ishlab chiqaraman. Men ketdim. To'xting, avval brendingizni patent qildiring. Assalomu alaykum. Intellektual biznes patentlash markazi xush kelibsiz. Aka, agar brendimni patent qildirmasam nima bo'ladi? Agar brendingizni vaqtida patentlab qo'ymaydigan bo'lsangiz, sizning nomingizdan hamma viloyatda xohlagan odam foydalansin. Bu odam yana telefon o'ynab yotibdimi? Erdan olib yotir, shalaqa